Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. E'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklari informatsion dasturi studiyada Nafosat Rustamova. Yurtimizda milliy bayram sifatida nishonlanadigan 30-iyun yoshlar kuni munosabati bilan yoshlarning muammolarini va takliflarini tinglash maqsadida To'rtko'l tumanida yangi O'zbekiston inson qadri ulug'langan yurt shiori ostida yoshlar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda tuman hokimi Rustam Shamuratov ham ishtirok etdi. Barcha zamonlar va xalqlar tarixida yoshlar har doim asosiy rolni o'ynagan va bu bejiz emas, chunki yoshlar adolat va jasorat kabi faol fazilatlarga ega. Mamlakatimizda yoshlarning yaxshi sharoitlarda unib o'sishi, kelajakda yurt ravnaqiga ulkan hissa qo'shadigan inson bo'lib yetishishlar uchun barcha imkoniyatlar yaratilmoqda. To'rtko'l tumanida joylashgan bolalar musiqa va san'at maktabida yangi O'zbekiston inson qadri ulug'langan yurt shiori ostida yoshlar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Hokimi Rustam Shamuratov barcha yoshlarni 30-iyun yoshlar kuni bilan qizg'in muborakbod etdi. Shuningdek, uchrashuvda tumandagi tegishli tashkilot rahbarlari ham ishtirok qildilar. Uchrashuvda asosiy e'tibor yoshlar tomonidan kelib tushgan murojaatlarni joyida hal etilishiga qaratildi. Yoshlar tomonidan yerdan imtiyozli foydalanish, bilim olish imkoniyatlari, iqtidorli yoshlarni qo'llab-quvvatlash, mahallalarda sport maydonchalarini qurish bo'yicha turli xil taklif va mulohazalar yuritildi. Murojaatlarning aksariyati joyida o'z yechimini topdi. Shuningdek, berilgan murojaatlarning ijobiy yechimini ta'minlash bo'yicha topshiriqlar berildi. O'tizinchi iyun yoshlar kuni munosabati bilan joylarda yoshlar bilan uchrashuvlar o'tkazilmoqda. Jumladan Beruniy tumani markazidan olisda joylashgan hudud Beruniy ovul fuqarolar yig'inidagi madaniyat markazida hokim va yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. 30-iyun sanasi xalqaro yoshlar kuni munosabati bilan respublika bo'ylab ko'plab bayram va tadbirlar o'tkazilib kelmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tuman markazidan olis hududdagi Beruniy ovul fuqarolar yig'inida joylashgan madaniyat markazi binosida hokim va yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Bayram nafasi barcha yoshlarni bir maqsad yo'lida birlashtirdi. Yoshlarning bugungi kunga qiziqishlari, reja va maqsadlarini o'rganish, ularga yordam berish rahbarlarning bosh vazifasi hisoblanadi. Sektor rahbarlarining yoshlar bilan ochiq suhbat tarzida o'tkazilayotgan uchrashuvlarida esa nafaqat muammo va murojaatlar, balki yoshlarning kelajakdagi rejalari ham o'rganilib, tizimli ravishda yordam berishga kelishib olindi. Yoshlar daftarida ro'yxatda turgan yoshlarga mehnat qurollari, asbob-uskunalari berilib, bandligi ta'minlandi. Beruniy tumanida 40 ta mahallalarda yoshlar balansi shakllantirilgan bo'lib, unga ko'ra mahalladagi yoshlar yetakchilari tomonidan 16-30 yoshdagi 41563 nafar yoshlar, shundan 20405 nafar xotin-qizlar to'liq xatlovdan o'tkazilib, 5 ta toifa, ya'ni bandlik, ta'lim, oilaviy, ijtimoiy va salomatlik holatlari asosida yoshlar balansi shakllantirildi. Yil boshidagi xatlov va o'rganishlar natijasida yoshlar daftariga 1314 nafar yoshlar kiritildi. Mahallalarda hokim yordamchilari bilan birgalikda hozirgi kunda 546 nafar yoshlar ishga joylashtirildi. Shuningdek, 2022 yil davomida subsidiya ajratish bo'yicha 105 nafar yoshlarga asbob-uskuna berilib, o'zini o'zi band qilindi. Uchrashuv yakunida esa 2021-2022 o'quv yilida Beruniy tumanidagi 72 ta umumiy o'rta ta'lim maktablarini tugatgan 2204 nafar bitiruvchilardan 31 nafari oltin, 5 nafari kumush medal bilan ta'lim dargohini yakunlab, yetuklik shahodat nomasi bilan taqdirlandi. Turli fan olimpiadalari va sport musobaqalarida yuqori natijalarga erishgan yoshlar esa alohida taqdirlandi va faol yoshlarga kitoblar sovg'a qilindi. Berdoq nomidagi Qoraqalpoq davlat universitetining 2-kurs talabasiman. Bugun yoshlar va hokim bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Bu uchrashuvda bitiruvchi yoshlarimiz hokim bilan savol-javoblar bo'lib o'tdi. Biz savol-javobda mana shu kitoblar jamlanmasini yutib oldik. Men kelajakda mana shu Beruniy tumaniga yaxshi mutaxassis, ya'ni o'qituvchi mutaxassis bo'lib kelishga va'da beraman va yaxshi-yaxshi shogirdlar chiqarishga harakat qilaman. Men 28-maktab
11 sınıf bitiruvchisi Qo'chqor va Shodiya. Men maktab davrida Yoshlar ittifoqi maktab kengashida sardor bo'lib ishlaganman. Ko'plab olimpiadalarda qatnashganman, faxrli o'rinlarni egallaganman. Shu fursatdan foydalanib, ustozlarimga barchasiga rahmat aytmoqchiman. Ularning meni bu yutuqlarga erishishimda barchasining o'rinlari juda ham katta. Ota-onamga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Shu natijalarga erishishimda ularning ham hissalari juda ham katta. Hokim bobomizga minnatdor Çirik bildiraman. Bizga shunaqa sharoitlar yaratib berganliklari uchun bitiruvchilarga va tengdoshlarimga barchasiga zafarlar tilab qolaman. So'ngra yoshlarga ko'tarinki kayfiyat bag'ishlash uchun ajoyib taronalar qo'yilib, barcha yoshlar davraga taklif qilindi va qo'shqamonan raqslar ijro etildi. Dasturimizni muhim xabarlar bilan davom ettiramiz. To'rtko'l tumanida joylashgan 30-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham Yoshlar kuni munosabati bilan yoshlar va sektor rahbarlari uchrashuvi bo'lib o'tdi. O'zbekiston yoshlar mamlakati. Shu bois yoshlar ta'lim tarbiyasi va kamolotiga alohida e'tibor qaratiladi. Yoshlarga e'tibor kelajakka e'tibor demakdir. To'rtko'l tumanida joylashgan 30-sonli umumta'lim maktabida 30-iyun yoshlar kuni munosabati bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda sektor rahbari, tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i Maqsad Sherimbetov ishtirok etdi. Uchrashuv davomida hududdagi bitiruvchi yoshlarning murojaatlari tinglandi. Mamlakatimizda yoshlarga qaratilayotgan e'tibor va g'amxo'rlik tufayli noyob iqtidor va qobiliyat egalari yuzaga chiqib, ertangi kunning hal qiluvchi kuchiga aylanmoqda. O'z navbatida yoshlarning iqtidorini, ularning bilimlarini rag'batlantirib borish muhim bo'lib hisoblanadi. Shuningdek, uchrashuv yakunida o'quv yili davomida o'zining namunali xulqi va bilimi bilan maktabni a'lo baholarga bitirgan o'quvchi yoshlarga kitoblar sovg'a qilindi. Shu bilan birga yoshlar daftari ro'yxatida turgan fuqarolarga payvandlash uskunalari topshirildi. Bayram munosabati bilan sovg'alarga ega bo'lgan yoshlarning qalbidagi cheksiz hayajonini ularning ko'zlaridagi quvonchidan bilib olish mumkin. Joylarda o'tkaziladigan bu kabi uchrashuvlar yoshlarning kelajakka bo'lgan ishonchini shakllantirishda yaqindan yordam beradi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2022-yil 7-iyun kungi intizom oyligi to'g'risidagi 135-sonli farmoyishi Beruniy tumani Ichki ishlar bo'limi shaxsiy tarkibiga yetkazildi. Ushbu farmoyishga asosan Beruniy tumani Ichki ishlar bo'limi boshlig'ining buyrug'i bo'yicha reja dasturlar ishlab chiqildi. Ushbu intizom oyligi davomida Beruniy tumani Ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan saf ko'rigi o'tkazilib, aniqlangan kamchiliklar joyida bartaraf etildi. Mazkur intizom oyligi davomida Beruniy tumani Ichki ishlar bo'limi xodimlari orasida korrupsiya holatlarini oldini olish, unga qarshi kurashish yo'nalishida savodxonligini oshirish maqsadida Beruniy tumani Ichki ishlar bo'limiga jinoyat ishlari bo'yicha Beruniy tumani sudi raisi taklif qilinib, ma'ruzasi tinglandi. Intizom oyligi tadbiri davomida xodimlarning avtotransport vositasi hujjatlarini tekshirish maqsadida avtoreydlar tashkil etilib, aniqlangan kamchiliklar joyida bartaraf etildi. Shuningdek, intizom oyligi tadbiri davomida xodimlar bilan yakka tartibda suhbatlar o'tkazilib, tadbir davomida xodimlarning xizmat xonalari tozaligi va ish hujjatlari tekshirildi. Bundan tashqari, intizom oyligi tadbiri davomida xodimlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash maqsadida Ichki ishlar bo'limida tashkil etilgan vatanparvarlik burchagi xonasiga tashrif buyurishdi. Oylik doirasida xodimlarning yashash sharoitini o'rganish maqsadida uylariga borilib, xodimlarning yashash sharoiti o'rganildi va xodimlarning bilimlarini oshirish maqsadida Ichki ishlar bo'limida tashkil etilgan kutubxonada o'quv mashg'ulotlari tashkil etildi. Beruniy tumanidagi mahalla va ovul fuqarolar yig'inlarida O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyaviy qonuni loyihasining umumxalq muhokamasiga doir tadbirlari o'tkazildi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Zumrad Bekatov tomonidan Beruniy tuman hokimligi vakillari ishtirokida joriy yilning 27-iyun kuni Beruniy tumanining Jumaniyazov mahalla fuqarolar yig'ini Sarkob, Palvash, Tinchlik, Maxtumquli, Ozod, Qizilqal'a ovul fuqarolar yig'ini hamda Do'stlik ovul fuqarolar yig'inlarida O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyaviy qonuni loyihasining umumxalq muhokamasiga doir tadbirlar o'tkazildi. Mahalla fuqarolar yig'inlarida hokim yordamchilari, yoshlar yetakchilari, xotin-qizlar faollari va aholi vakillari ishtirok etgan mazkur tadbirda aholiga Konstitutsiyaviy qonun loyihasining mazmun-mohiyati tushuntirildi. Loyiha yuzasidan o'tkazilgan
umumxalq muhokamasida aholining, ayniqsa yoshlarning faol ishtirok etishining ahamiyati to'g'risida tushuncha berildi. Prezidentimizning 20-iyun kuni Konstitutsiyaviy komissiya a'zolari bilan uchrashuvdagi nutqining mazmun-mohiyati keng jamoatchilikka yetkazildi. O'tgan davr mobaynida jamiyatimizning siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy va madaniy hayotida tub o'zgarishlar bo'ldi. Bu esa bosh qomusimizda yangi O'zbekiston ijtimoiy davlat tamoyillarini mustahkamlash, turli islohotlar jarayonida inson manfaatlari bosh mezon bo'lishini ta'minlash, xususiy mulk daxlsizligini, yerga egalik qilish huquqini, fuqarolik jamiyati institutlarining o'rnini konstitutsiyaviy darajaga ko'tarish, davlat hokimiyati asoslarini takomillashtirish dolzarbligini ko'rsatmoqda. Ta'kidlash joizki, konstitutsiyaviy komissiyaga o'tgan bir oy davomida kelib tushgan 60 mingdan ortiq takliflar asosida, shuningdek, davlatimiz rahbarining komissiya a'zolari bilan uchrashuvida insonning qadr-qimmati, shani va g'ururi bundan buyon barcha sohalarda birinchi o'rinda turishi kerak degan tamoyil asosida berilgan takliflardan kelib chiqib, O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi qonuni loyihasi tayyorlanib, umumxalq muhokamasiga qo'yildi. Bugungi kunda mamlakatimizda konstitutsiyaviy islohotlar jarayoni qizg'in pallaga kirdi. Qonunchilik palatasi tomonidan 24-iyun kuni konseptual qabul qilingan konstitutsiyaviy qonun loyihasi umumxalq muhokamasiga qo'yildi. Umumxalq muhokamasi natijasida bildirilgan takliflar umumlashtirilib, qonun loyihasi yanada takomillashtirildi. Uning natijalariga ko'ra, O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyaviy qonuni loyihasi O'zbekiston Respublikasi referendumiga qo'yildi. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasining yangilanishi, unga o'zgartirishlar kiritish bugungi kun davr talabi bo'lib qoldi. Hurmatli prezidentimiz tomonidan ishlab chiqilgan 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasidagi 100 ta vazifa va maqsadlar aynan inson qadri uchun va inson manfaati uchun ishlab chiqilgan deb bilamiz. Va mana shu yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasidagi vazifalarning bajarilishi aynan O'zbekiston konstitutsiyasiga o'zgartirishlar kiritishda natija deb bilamiz. Yana shuni aytib o'tishimiz joizki, mana shu O'zbekiston konstitutsiyasining yangilanishi, unga o'zgartirishlar kiritilishining muhokamasi aynan umumxalq muhokamasiga qo'yilganligi, xalqning fikri va ularning takliflarining inobatga olinayotganligi bu ham inson qadrining ulug'lanishining bir ko'rinishi deb bilamiz. Barcha sohalarda, ijtimoiy soha deysizmi, qishloq xo'jaligi sohasi deysizmi, iqtisodiy barcha sohalar, nuroniylarning, xotin-qizlar deysizmi, boringki yoshlarning fikrlari va takliflarining inobatga olinishi ham aynan insonning huquqlarining, erkinliklarining, ularning mana shu turmush tarzining yaxshilanishining inobatga olinayotganligi deb bilamiz. Deputat o'z navbatida jamoatchilik tomonidan loyiha yuzasidan bildirilgan fikr-mulohaza va takliflarni har tomonlama chuqur o'rgandi va mazkur jarayonda barchani faol ishtirok etishga chaqirdi. So'nggi yillarda O'zbekistonda 3-chi Renessans poydevorini barpo etish maqsadida ilmiy, ma'rifiy sohalarda amalga oshirilayotgan ulug'vor o'zgarishlar, milliy va sharqona qadriyatlarimizni asrab-avaylash hamda aholi orasida keng targ'ib qilish maqsadida Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi To'rtko'l tuman bo'linmasi, tuman mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi, tuman madaniyat bo'limi, 3-chi son musiqa va san'at maktabi, Barkamol avlod bolalar maktabi, tuman axborot kutubxona markazi jamoasi bilan hamkorlikda Mahallangdan aylanay yurtim deb nomlangan adabiy-badiiy tadbir kechasi bo'lib o'tdi. Tadbirga mahallalardagi mehnat faxriylari, ayollar daftar va yoshlar daftarga kiritilgan aholi vakillari keng jalb qilindi. Tuman madaniyat bo'limi tomonidan tayyorlangan kuy va qo'shiqlar hamda Barkamol avlod bolalar maktabi o'quvchilarining qo'l mehnati bilan tayyorlangan ko'rgazmali vositalar tadbirning badiiy qismiga o'zgacha kayfiyat baxsh etdi. Tadbir yakunida 2022 yil davomida o'tkazilayotgan ma'naviy-ma'rifiy tadbirlarda faol qatnashib, o'zining munosib hissasini qo'shib kelayotgan hamkor vakillar Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi To'rtko'l tuman bo'linmasi tomonidan tashakkurnoma bilan taqdirlandilar. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda yana sog' omonlikda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.